Dadasi. Ha. Bozorga ketyapman. Ha, tinchlikmi? Ertaga tug'ilgan kunim, bilasiz. Xo'p. Shunga yangi ko'ylak olib kelmoqchiman. Qaysi pulga? Plastikingizni oldim. Plastik. To'xta. Tug'ilgan kuniga bitta ajoyib she'r kelib qoldi hozir. Eshit. Ayolga novda bering, uni daraxt qiladi. Ayolga mato bering, uni ko'ylak qiladi. Ayolga un bering, uni non qiladi. Ammo aslo plastikni bermang, xona.